Assalomu alaykum. Sizlarga hozir elektron ruchkali Qur'on kitobini ko'rsatmoqchiman. Mana bunaqa seyfda, seyfning chemodanchikda bo'ladi. Mana ichi, razmeri 17-29. Bu yerda mana zaryadchiklari bor. Bular original hammasi. Naushniki bor mana. Bu ham original. Bemalol telefonga ham ishlatsanglar bo'ladi. И mana ruchkasi. Bu yerda o'zbekcha tarjimasi ham bor. O'zbekcha tarjimada Shayx Hazratlarni tarjimalari. English, Russian, Tatarsha, O'zbek. Mana. Bismillah. Masalan, O'zimni oqlamayman. Albatta, nafs agar Robbim rahm qilmasa, yomonlikka men huzurimga ota bir iringizni olib. Undan tashqari mana hadis kitoblari ham bor.